Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Biz Andijon viloyatidan Navoiy viloyatiga Akmal aka xonadoniga o'choq qozon qilgani keldik. Sizlarga videolarimiz davomida ish jarayonlarini ko'rsatib boramiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar. Videolarimiz keng tarqalish uchun like tugmachasini bosib qo'yinglar. Mana shu yerga biz qozon o'choqlarimiz va qozon sizlarga ish jarayonlarimizni video orqali ulashib boramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar.